2025 yil 9 noyabr. Video maxsus obunachilarimizga. Bu yerga kelishimizdan sabab, bizda shunaqa xizmat bor. Agar siz qayerdandir ko'chat olmoqchi bo'lsangiz, agar siz u ko'chatni qanaqaligini o'zingiz bilimingiz doirasida ajratishga aqlingiz yetmasa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqsalaring, ko'chatni sorti qanday, payvandtagi qanday, borib turib, огород da turgan joyida o'rganib berib, yordam beramiz. Zero ko'chatni noto'g'ri olib qo'yib, adashib qolmasligingiz uchun bizni kuzatishda davom etasizlar. Shunaqa o'rganish maqsadida kelgandik. Mana, bex ko'chatlari, Izabella deb bex aytilgan edi. Bu beximiz nok bexi chiqdi. Tekshirish, buni belgilari. Dehqonni ham o'zi qayerdan olganini aytdi, joyini aytdi, keyin o'rganib chiqsak, nok bexi chiqdi. Shu xizmatdan foydalanmoqchi bo'lsalaring, aloqaga chiqa olasizlar. Kelganimizda bu holatni ko'rib qoldik. Xurmo terilmay qolib ketgan ekan daraxt ustida, limonli. Hozir sizlarga, sizlar orqali yeb, men orqali mazasiga baho beramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Juda ham yumshoq va сочный. Bitta bitta layk bosamiz, xurmo yegan kelaverasiz, do'stlar.